Gruppamiz nomi oqibatlilar, lekin bizlar oqibatga tipirib qo'yibmiz-ku. Bir-birimizga ham tipirib qo'yibmiz-ku. Hech kim yozmaydi. Agar adashib kimdir birov yozib qo'ysa, ana галочка ikkita bo'lar-ku, петличка, o'qiyapsizlar, na javob yozmaysizlar? Ya bir joylarni og'riyapmi, bir joyda kamchiliklar bormi, ya nimadandir qiynalyapsizlarmi? Gruppada aytib, muhokama qilib gaplashaylik shuni. O'ylab qolamanda, shu A sinfda o'qimay B sinfda o'qiganimda B sinflar oqibatli desam, go'rda A sinf bilan B sinf bir xil. O'lib qolsa ham yozmaydi. O'qib qo'yasizlar, ey. Yoki bu oqibatni yo'q qilib vijdonmi qo'yaylik buni otini, vijdonmi bir, yo vijdon emas, bir nima, eshakmi qo'yaylik gruppani otini bundan ko'ra. Hech kim yozmaydi ham, hal ahvol ham tuziraman. Nima kerak? Ich itimni jib jaraman. Kechalari o'ylab qolaman, nima ekan, nimaga ekan deb. Pistolet uxlab turganday paq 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 qilib telamaysizlarmi yozg'onga? Hozir ham hech kim yozmaydi, baribir. Bilaman sizlarni yoz.